Hey yo, hamaga salom, siz Rizif kanaldasiz. Videonu boşlaştan oldun, şu videoga bitta like va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolardik. Bu siz uchun 5 sekundlik ish, lekin bizga bundan ham zo'r filmlarni chiqarishimizga motivatsiya bo'ladi. Oldindan katta rahmat, yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Barcha filmlar to'liq holda Telegram kanalimizda. Mosbetda katta tanlov va yuqori koeffitsiyentlar. Komentariyadagi ssilka orqali Rizif promokodi bilan 0 dan registratsiyadan o'ting va birinchi depozitdan so'ng 3 milliongacha bonusga ega bo'ling. Tezkor to'lov va pulni yechishda komissiyasiz qulay o'zbek valyutasi. Komentariyadagi omad ssilkasi orqali registratsiyadan o'ting va o'z millionlaringizni yutib oling. Mosbet sportni tushunganlar. Afsonalarga ko'ra, 1000 yil oldin uzunligi 10000 metrgacha bo'lgan pitonlar paydo bo'ladi. Ular yaxshilikni ifodalovchi oq piton va yomonlikni ifodalovchi qora piton. Ular ajdarho marvaridini yutib, ajdarhoga aylanish va hamma narsani boshqarish uchun 1000 yil davomida kurashib kelishadi. 500 yil oldin birinchi ajdarho to'pi shahar xo'jayinini 20 yoshda qiziga tushgan. Qora piton odamlarni yig'ib shaharga hujum qiladi. To'plardan son sanoqsiz o'q uziladi. Shahar vayron bo'ladi va odamlar dahshatga tushib, har tomonga qochib ketishadi. Askarlar qarshilik ko'rsatishlariga qaramay, butun shahar bir zumda yer yuzidagi do'zaxga aylanadi. Kuchli artilleriyalar oldida barcha janglar befoyda edi. Ko'p o'tmay, butun shaharni hayvonlar qo'shini bosib oladi. Ular qizlarni birin-ketin tekshirib, ajdar, tatrovkali qizni qidiradilar. Nihoyat, shahar xo'jayinining qizi yoki da hokimning qizini topadilar. Ammo yo'lda to'satdan qichqiriqlar paydo bo'lib, qizni qutqarishadi. Usta ularni to'xtatish uchun o'sha yerda qoladi. Qizni esa 10000 metrlik piton ta'qib qiladi. Vahima ichida ular qoya tomon qochib ketishadi va qora piton ularni ortidan boradi. Qora piton ajdaho marvaridini qo'lga kiritishi va dunyoni xavf ostida qo'yishning oldini olish uchun ular o'zlarini o'ldirish uchun qoyadan sakrashga qaror qilishadi. Qora piton ajdaho bo'lish imkoniyatini qo'ldan boy beradi va keyingi ajdaho to'pi 500 yildan keyin paydo bo'ladi. Endi ajdaho to'pi Mary ismli qizga qayta paydo bo'ladi va bir necha kundan keyin u 20 yoshga to'ladi. Vaqt tobora yaqinlashar ekan, g'alati voqealar sodir bo'la boshlaydi. O'sha kuni shaharda to'satdan S shaklidagi ulkan ilon izi paydo bo'ladi. Chuqur ichida odamlar ilgari hech qachon ko'rmagan g'alati narsalarni topadilar. Mutaxassislar o'rganib chiqib, u hech qanday zamonaviy mavjudotga tegishli emasligini aniqlashadi. Hayvonot bog'ida qo'riqchi tekshirish uchun boradi, lekin uning oldidagi manzara uni shokka tushiradi. U filni 10000 futlik piton yeyotganini ko'radi. Qo'riqchi shu qadar qo'rqib ketadiki, voqeani aytish uchun politsiya bo'limiga yuguradi. Tabiiyki, politsiya unga ishonmaydi va uni kasalxonaga jo'natishadi. Chunki ular uni boshi aylanib qolgan deb o'ylashadi. Qo'riqchi gapi yolg'on ekanligini tan olishi kerak edi. U uni qo'yib yuborishlarini so'raydi. Shu payt tashqarida qora piton paydo bo'ladi. Ilon kasalxonaga boradi, chunki ajdaho to'pli qiz shu yerda. Shu payt Merini yigiti uni olib qochadi. Ammo kutilmaganda qora piton ularni ortidan quvadi. Yaxshiyamki haydovchi Shumaxer edi. Shuning uchun ular falokatning oldini olishadi. Bu voqeadan so'ng politsiya piton borligiga nihoyat ishonadi. Shuning uchun uni yo'q qilish uchun askarlar yuborishadi. Lekin kutilmaganda ular qora piton g'origa kirib uni qo'rqitishadi. Askarlar qora pitondan qo'rqib qochib ketishadi. Qora pitonning askarlari ularni qirib tashlaydi. Meri 500 yil oldin tanlangan ayol. U 500 yil avvalgi xotirasini tiklaydi. O'sha paytda qora piton yana uni topadi. Ular qochib ketishadi. Ammo qora piton ajdar to'pi Meri tanasida ekanligini sezadi. Ularni qochishga yo'llari qolmaydi. Politsiya uni ota boshlaydi. Piton politsiya bilan chalg'iganda ular vertolyotda qochib ketmoqchi bo'lishadi va qora piton ularning orqasidan binoga chiqadi. Vertolyot qo'zg'almoqchi bo'lganida to'satdan qora piton paydo bo'lib, vertolyotni tishlab oladi. Martin Meriga sakrashni aytadi va yana ular og'ir ahvolda qolishadi. Harbiy vertolyot yetib keladi. Ular qora pitonga hujum qilishadi. Tez orada qora piton yerga qulaydi. Yirtqichlar qo'shini yetib keladi. Millionlab pterodaktorlar vertolyotga hujum qiladi. Harbiylar jangga zirhli texnikalar va tanklarni yuborishadi.
Jang darhol boshlanadi. Shahar hujum ostida edi, lekin kuchli otishma yirtqichlar armiyasining hujumi ostida ajdaho to'pini qo'lga kiritish qarorini qaytara olmaydi. Nihoyat yirtqichlar merini qo'lga olib, katta qurbonlik marosimini boshlamoqchi edilar. Bu ming yillar davomida yashagan 10 ming metrli uzun piton. U asta-sekin qurbongoh tomon sudraladi. Piton qizni yutib yuborib, ajdahoga aylanishi va ilohiy dunyoga ko'tarilishi mumkin. Martin merini xavf ostida bo'lganini ko'rib, yurakdan qichqiradi. Shu payt bulutlar birdan o'zgarib, chaqmoq chaqib, momaqaldiroq gumburlaydi. Keyin osmondan lazer tushadi. Ulkan zarba to'lqini bir zumda butun Rid armiyasini qamrab oladi. Boshliq Meri tanasidan ajdaho to'pini olishga tayyor edi. Martin uni to'xtatish uchun oldiga yuguradi, lekin u tezda yerga yiqiladi. Boshliq fursatdan foydalanib, Martinga qilich sanchmoqchi bo'ladi, lekin Martin medalonidan nur chiqib, yirtqichni yo'q qiladi. To'satdan oq piton paydo bo'lib, qora pitonga tashlanadi. Ular ming yillar davomida dushman bo'lib kelishmoqda. Ular yana jang qilishni boshlaydilar. Qora piton oq pitonni bo'ynidan oladi. Oq piton bunga tayyor emas edi. Oq piton qattiq kurashgan bo'lsa-da yiqiladi. Martin bu vaziyatdan foydalanib, Meri bilan qochmoqchi bo'lishadi, ammo Meri rad etadi, chunki u ajdaho to'piga tayinlangan. U ertami kechmi o'z taqdiriga duch kelishini bilar edi. Keyin u sekin oldinga qadam tashlaydi. U tanasidagi energiyani chiqaradi. Bu ajdaho to'piga aylanadi. Qora piton ajdaho to'pini yutib yubormoqchi bo'lgandek, Meri kuchining so'nggi qismidan foydalanib, to'pni oq pitonning og'ziga yuboradi. Bu vaqtga kelib, oq pitonda metamorfoza boshlangan va muvaffaqiyatli ajdarga aylanadi. U qora pitonni ushlab yerga uradi. Qora piton taslim bo'lmay, ajdarga hujum qilishni davom etadi. Shunda ajdaho kutilmaganda qora pitonga olov purkaydi va bir zumda qora pitonning butun tanasi yona boshlaydi. Yonayotgan olov ostida qora piton tez orada kulga aylanadi. Jang nihoyat tugaydi. Ajdaho Merini oldiga kelib, ajdaho to'pini chiqaradi. Shuningdek, Meri oq nurga aylanadi va Martin bilan xayrlashadi. Keyin u ajdaho to'piga aylanadi. Ajdaho uni olib osmonga uchib ketadi. U har doim ajdaho to'pini himoya qiladi va film shu yerda poyoniga yetadi. Yana o'sha gap, video yoqqan bo'lsa like bosing. Kanalimizga obuna bo'ling. Bundan-da qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr ko'rganda ko'rishguncha sog'u omon bo'ling. To'liq filmlar albatta Telegram kanalimizda. Aytgancha, sizga qanday janrdagi filmlar yoqsa, albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Bu biz uchun albatta muhim va sizni xohishingizga qarab qisqa filmlarni chiqarishga harakat qilamiz. Sog'u, salomat bo'ling.